Men ko'rgan shaharni dadam ko'rmagan. Men yegan taomlar nomin bilmaydi. Ichida ming bitta havasi bor-u, o'ziga bizchalik ravo ko'rmaydi. Men qimmat divanda uxlab dam olsam, dadam qayerdadir ishda navbatchi. Oliy ma'lumotli bo'lishimgayam uyda o'qimagan onam sababchi. Menga olib bergan telefonlari ko'cha-ko'yda menga obro' beradi. Sog'insa, qo'lidagi knopkalardan erinmay birma-bir raqam teradi. Men kiyar ko'ylakni bitta puliga bir hafta kimlardir ro'zg'or qiladi. Bolalar ko'p, ovqat kam bo'lsa, har galgidek avval onam to'yadi. Qayerdadir kimnidir ko'rganlari bor. Ichida qolgandir qancha tuyg'usi. Sizningcha onamga shu yetarlimi? Sizningcha dadamni yo'qmi orzusi? Shundoq ham charchoqli, shundoq ham qiyin. Boshiga hech kimsa tashvish solmasin. O'sha orzulari nasib qilguncha o'tinaman, Alloh qarib qolmasin. Men ko'rgan shaharni dadam ko'rmagan.